eritmalar oltmishinchi test o'zbekcha to'plamda ellik to'qqizinchi test russha to'plamga to'g'ri keladi natriy gidroksid eritmasining maliyal va foiz konsentratsiyalari nisbati birga uch ikki bo'lsa eritmaning foiz konsentratsiyasini hisoblang maliyal konsentratsiya bir kilogramm erituvchiga to'g'ri keladigan erigan moddaning mol miqdori bu shunchaki ma'lumot sifatida berilgan endi bizga eritmani malial konsentratsiyasi noma'lum aytaylik x malialli eritma bo'lsin bunda ming gramm suvda x mol natriy gidroksid erigan bo'lishi kerak ya'ni shunda x molalli bo'ladi eritma x molyalli eritma degani foiz konsentratsiyasi uh, uchu ikki marta ko'p bo'lsa uchu ikki ik foiz konsentratsiyaga teng bo'lishi kerak foiz konsentratsiya topish uchun 40 x natriy gidroksid massasini ya'ni moli x mol bo'lsa massasi 40 x gramm bo'ladi 1000 gramm suv bo'ladigan bo'lsa plyus 40x natriy gidroksi umumiy massa bo'ladi va 100% ga ko'paytirsam foiz konsentratsiya kelib chiqadi uchu ikki marta ko'p bo'lsa agar bu konsentratsiyadan uchu ikki ga teng bo'lishi kerak endi shuni ishlaydigan bo'lsam to'rt ming x barobar uch ming ikki yuz x plyus bir yuz yigirma sakkiz x kvadratga bu yerdan chiqadi demak sakkiz yuz x barobar bir yuz yigirma sakkiz

bu javobni biz olmaymiz biz olti yu yigirma beshni olamiz demak maydal konsentratsiya olti yu yigirma besh bo'lsa foiz konsentratsiya undan uchu ikki marta ko'p bo'lishi kerak ya'ni uchu ikki x bu yigirma bo'ladi shunda demak yigirma foizli yaritma bo'lgan foiz konsentratsiyani toping deyapti yigirma degan javob olishimiz kerak s variant